biror dahoni eslang desam, kim birinchi bo'lib xayolingizga keladi? Albert Einstein. Rolikda Albert Einsteinni qo'yib, Albert Einstein deyish genial. Shunday bo'lsa-da, xayolingizga beixtiyor intellekt so'zi keladi. Lekin nimaga? Nisbiylik nazariyasi uchunmi? Yo'q. Misol uchun, Albert Einstein Nobel mukofotini boshqa ixtirosi uchun olganini bilarmidingiz? Unda nimaga Einstein daho va umumiy nisbiylik nazariyasi nimaga kerak? 1915-yilda 36 yoshlik Albert Einstein o'zining eng mashhur asarlarini nashr qilgan. 110 yil o'tgach ham Yerning 70% aholisi hali ham uni mohiyatini tushunmaydi. Salomatimlar. Siz Xolnazar Shehzod bilan va hozir hammasini aytib beraman. Albert Einstein 4 yoshidan boshlab gapirishni boshlagan. Qolaversa, maktabda matematika fanidan 2 baho olib yurgan. Albert Einstein rostdan ham 4 yoshidan gapirishni boshlagan. Undan tashqari kamgap bo'lgan va umuman boshqa bolalarga qaraganda asta rivojlangan. Lekin matematika bo'yicha tarqalgan ma'lumot bu fake. Aniq fanlardan doim a'lo baholarga o'qib yurgan. Otasi German Einstein biznes yurmaganligi sababli Albert 16 yoshga to'lganda Shvetsariyaga ketadi. Uning onasi Paulia Einstein bilan. Albert esa yarim yildan keyin Germaniya o'qish tizimini yoqtirmaganligi sababli ota-onasini yoniga pobeg qiladi. Ota-onasining yoniga kelgach, Shvetsariyaning Tsyurix ko'p tarmoqli kollejiga topshirib, 2-yildan ta'limni boshlaydi. U birinchi urinishdanoq kira olmagan. Kollejda Mileva Maric bilan tanishadi. Kollejdagi yagona qiz talabasi bilan. Bir-birlarini yoqtirib qolishadi va tushunganingizdek, ular turmush qurishadi. O'qishni tugatgach, Albert fizika va matematika o'qituvchisi bo'lishi kerak edi. Lekin bir qancha vaqt ish topa olmaydi. Ish topa olmaganligining sababi juda ko'p, lekin asosiysi u juda qaysar bo'lgan. O'qish davomida o'qituvchilar bilan bahslashgan. Agar leksiya uni fikri bo'yicha qiziq bo'lmasa, qatnashmagan. Va natijada o'qituvchilar tavsiya xati berishmagan. O'sha vaqtlarda ishga kirish uchun tavsiya xati juda katta rolni o'ynagan. 1-2 yil ishsiz yurib, oxir-oqibat do'stini yordami bilan Shvetsariya patent byurosiga texnik yordamchi sifatida ishga kiradi. Byurodagi ishlardan tashqari bo'sh vaqtlarida o'zini teoriyasini ustidan ham ish olib boradi. Va 1905-yilda 3 ta yirik ilmiy maqola nashr qiladi. Birinchisi maxsus nisbiylik nazariyasi, kvant nazariyasi va Brown harakati. 1906-yilda esa o'sha mashhur formula chop etiladi. E = mc². 10 yildan keyin umumiy nisbiylik nazariyasini mukammallashtirib chop etildi. Lekin butun dunyoga mashhurlik faqatgina 1919-yilda keladi. Nimaga unday deysizmi? Chunki uni nazariyasini tasdiqlash uchun quyosh tutilishini kutishgan. Umumiy nisbiylik nazariyasi bo'yicha yorug'likning trayektoriyasi tortish kuchi ta'sirida qiyshayadi. Ya'ni, agar yulduzning yorug'ligi quyosh yonidan o'tsa, uning trayektoriyasi egri bo'lishi kerak. Va buni sinab ko'rish uchun olimlar quyosh tutilishini kutishadi. Chunki Oy quyoshni qoplaganda, quyoshni diski yaqinidagi yulduzlarni ko'rishga imkon paydo bo'ladi. Agar tushunmagan bo'lsangiz, xavotir olmang. Hali umumiy nisbiylik nazariyasini ko'rib chiqamiz. Umuman Einstein birinchi xotini bilan ajrashish uchun Nobel mukofotidan tushgan pulni va'da qilgan. Undan tashqari, u birinchi tug'ilgan qizi Lizerilni umuman ko'rmagan va hech kimga aniq emas uni hayoti nima bo'lgani haqida. Xullas, Einstein biografiyasi bo'yicha to'liq rolik kerak bo'lsa, kommentariya pastda va siz nima qilishni bilasiz. Biz esa umumiy nisbiylik nazariyasiga o'tamiz. Nima deb o'ylaysiz? Gravitatsiya o'zidan nimani tashkil qiladi? Gravitatsiya bu fazoning fundamental hodisalaridan biri bo'lib va uning dastidan koinotdagi obyektlar bir-biriga yaqinlashadi. Misol uchun, olma daraxtdan yerga qarab harakatlanadi. Oy esa yer atrofida aylanadi. Yer bo'lsa quyosh atrofida aylanadi. Bularning hammasi tortishish kuchi tufayli ro'y beradi. Ya'ni jismlarni bir-birlaridan uzoqlashishiga yo'l qo'ymaydi. Va shu tarzda fikr yuritsak, gravitatsiya bu tortishish kuchi ekanligini tushunishimiz mumkin. Va bu kuch obyektlarning massasiga bog'liq. Qanchalik obyektlar og'ir bo'lsa, shunchalik tortishish kuchi ko'p bo'ladi. Ya'ni bu qonun yordamida nimaga planetalar quyosh atrofida aylanishini tushuntirib beradi.
Eynshteyn bo'lsa chiqib Nyuton adashgan. Gravitatsiya kuch emas. ha, gravitatsiya kuch emas. Agar kuch bo'lganida, misol uchun Sputnik Yerga qarab tushganida, u to'g'ri trayektoriya bo'ylab Yer markaziga qarab harakatlanishi kerak edi. Lekin uni trayektoriyasi Yerni aylanish tarafiga qarab o'zgaradi. Yana bir misol. Nyuton qonuni bo'yicha Quyosh sistemasidagi barcha planetalarning trayektoriyasi hisoblash mumkin. Merkuriydan tashqari. Merkuriyning orbitasi hisob-kitob bo'yicha mana bunday bo'lishi kerak edi. Lekin aslida u mana bunday ko'rinishda. Va shu narsalarni hisobga olgan holda gravitatsiya kuch emasligini tushunishimiz mumkin. Endi savol. Qo'lingizda ikkita bowling shari bor. Biri 5 kilogramm, ikkinchisi 10 kilogramm. Nestvan balandligidan pastga qarab tashlaganingizda qaysi biri birinchi bo'lib yerga tushadi? To'g'ri javob ikkalasi bir vaqtda. Eng qizig'i, ularning biri 1 kilogramm va ikkinchisi 100 kilogramm bo'lsa ham, ular yana bir vaqtda yerga qo'nishadi. Bu narsa ekvivalentlik prinsipi deb ataladi. Unga ko'ra, har qanday obyekt fazo vaqtda erkin harakatlanadi. Va erkin harakatlanish biror bir kuchning natijasi emas va tushayotgan jismning tezlashtirilgan harakati ham emas. Aksincha, erkin harakatlanish har qanday moddiy obyektni tabiiy harakatidir. Hozir ozgina qiyinroq bo'ladi, lekin maksimal oson tushuntirishga harakat qilaman. Agar tushunmay qolsangiz, xavotir olmang. Rolik oxirigacha tushunib olasiz. Xullas, biz gravitatsiya bu har qanday moddiy obyektni tabiiy harakatda ekanligini tushunib oldik. Lekin bizni yer tortib turibdi-ku, dersiz. Yer bizni tortgani yo'q. Aslida og'irligi sababli fazo vaqtni egilganligi uchun unga qarab talpinamiz. Misol uchun, topni balandligidan qo'yib borsangiz, u o'zini harakati bilan pastga qarab harakatlanadi. Ya'ni uni hech narsa pastga tortgani yo'q. U tabiiy ravishda harakatlangani uchun pastga qarab harakatlanyapti. Endi yo'lda devor turgan bo'lsa nima bo'ladi? Top devorga taqalib to'xtaydi. Shundaymi? Ha, lekin topni pastga qarab ketish istagi bor. Ya'ni devorni olib tashlasangiz, u yana pastga qarab harakatlanishni boshlaydi. Yana bir narsa, pastga qarab harakatlanganida top o'zini og'irligini sezmaydi. U faqat devorga kelib urilganida yoki devorga tirilib turganida o'zini og'irligini sezib boshlaydi. Va aynan shu narsa sizni yerda turganingizda ro'y beradi. Sizni tanangiz yer markaziga qarab harakatlanadi. Va aynan shuning uchun gravitatsiya kuch emas. Aytish mumkinki, gravitatsiya aslida mavjud ham emas. Va bu shunchaki illyuziya. Obyektlar tushishmaydi. Ular o'zini tabiiy harakat bo'ylab harakatlanishadi. Ularning bunday o'zini tutishiga sabab fazo vaqtning geometriyasi egrilganida. Ya'ni obyektlar bir-biriga qarab tortilishmaydi. Ular tekis harakatlanishadi. Lekin o'zlarini og'irligi sababli fazo vaqtni egilganligi uchun boshqa obyektlarni trayektoriyasiga ta'sir etishadi. Umumiy nisbiylik nazariyasini eng muhim fikri shundaki, har bir massasi bor obyekt o'z atrofidagi fazo vaqtni egiradi. Agar fazo vaqtni o'rgimchak turidek tasavvur qilsak, massiv obyektlar unda fazo vaqtni egirgani bilan birga masofa, harakat yo'nalishi va hattoki vaqt tezligini o'zgartirishadi. Yana bir misol, olmani koinotga qarab yuborsak, u koinot bo'ylab bir xil tezlikda faqat to'g'riga qarab harakatlanadi. Lekin shu olmani biror bir massiv obyektni oldidan o'tsa nima bo'ladi? Massiv obyekt og'irligi sababli oldidagi fazo vaqt obyektga qarab egirilib bukiladi. Endi olmani tekisga qarab yuborsak, fazo vaqt egirilganligi uchun olma yer tomonga qarab harakatlanadi. Va shu harakatni biz gravitatsiya deb ataymiz. Vaholanki, obyektlar qanchalik og'ir bo'lsa, fazo vaqt shunchalik egirilgan bo'ladi. Va boshqa obyektlar unga qarab harakatlanishni boshlaydi. Qora tuynukdachi gravitatsiya qanday ishlaydi? Esingizda bo'lsa, qora tuynukning massasi Quyoshnikidan kamida 10 barobar ko'proq va shu massa kichik nuqtada jamlangan. Yana bir marta, qora tuynukning massasi radiusi 0 ga teng bo'lgan nuqtada jamlangan va u Quyoshdan 10 barobar og'irroq va aynan shu nuqtada fazo vaqt cheksiz egiriladi. Olimlar u yerda nima bo'lishi va qanday sodir bo'lishini bilishmaydi.
qora tuynuk esa fazo vaqtni cheksiz egarganligi uchun hamma to'g'ri chiziqlar tuynukni markaziga qarab yo'naltiriladi. Va aynan shuning uchun hech bir obyekt qora tuynukka kirsa, uni tark eta olmaydi. Hattoki yorug'lik ham. Yorug'lik chiqmaganligi sababli biz qora tuynukni ko'ra olmaymiz. Qora tuynuk haqidagi roligimda qora tuynukning voqealar gorizonti borligini aytgandim. Mana bu yerda havola paydo bo'ladi. Va nimaga voqealar gorizonti bunday atalishini bilasizmi? Javobi oddiy. Chunki voqea gorizontining ortida nima bo'layotganini hech kim bilmaydi. Ya'ni biz uchun voqea to'xtaydi. Ko'rib turganingizdek, bu qora tuynukning rasmi. Uni roppa-rosa 6 yil avval rasmga olishgan. Endi sizga savol. Nima uchun qora tuynukni biz mana bunday ko'rishimizni bilasizmi? Aslida qora tuynuk Saturnga o'xshaydi. Fazo vaqtni cheksiz egarganligi sababli uni orqa halqasini ko'ra olamiz. Undan tashqari qora tuynukni ortidagi yulduzlarni yorug'lik trayektoriyasini ham egaradi. Shuning uchun qora tuynukni kuzatganimizda uzoq yulduzlarning tasvirini ko'rishimiz mumkin. Bu hodisa gravitatsion linzalashish deb ataladi. Gravitatsiya qanday ishlashini tushunib oldik. Lekin nimaga qora tuynukning oldiga borsak, vaqt sekinroq kechadi. Vaqt faqat qora tuynukning oldida emas, balki hamma massiv obyektlarning oldida sekinlashadi. Chunki massiv obyektlar nafaqat fazoni, balki vaqtni ham egarishadi. Va vaqtning kechishi obyektga qanchalik yaqin turganingizga bog'liq. Misol uchun, qora tuynukdan yetarli darajada uzoqda tursangiz, vaqt doimiydek oqadi. Lekin qora tuynukka yaqinlashganingiz sari vaqt sekinlashib boradi. Misol uchun, agar qora tuynukka yetarli darajada yaqin borsangiz, sizda 1 sekund o'tsa, yerda million yil o'tishi mumkin. Shunda qora tuynukning ichida vaqt muzlab qoladimi? Yo'q. Qora tuynukning ichida vaqt degan tushuncha qolmaydi. Misol uchun, siz 1 soniya ichida voqealar gorizontida mana bu narsa ro'y beradi deya olmaysiz. Chunki endi 1 soniya degan narsa yo'q. Vaqt sekinlashishini ko'rish uchun qora tuynukda bo'lish shart emas. Bu hodisani yerdan turib ham kuzatsak bo'ladi. Misol uchun, bir odam yerda joylashgan bo'lsa, ikkinchisi esa Eyfel minorasida turgan bo'lsa, yerda turgan odamning soati sal astaroq yuradi. Misol uchun, 1 yilda vaqt farqi 1 mikrosekundni tashkil qiladi. To'g'ri, juda kam, lekin sputniklar yordamida GPS ni ishlashi uchun bu farq juda muhim. Aks holda joylashishni aniqlashda xato kilometrlarni tashkil qilgan bo'lar edi. Agar Einstein va uning umumiy nisbiylik nazariyasi bo'lmaganda nima bo'lar edi? Avvalambor GPS. GPS bilan birga smartfoningizdagi navigator, Yandex.Go, Volt, logistika hozirgidek rivojlanmagan bo'lar edi. Agar bilmagan bo'lsangiz, logistika bu biznesning oyoqlari. Qancha tez yursa, biznes ham shuncha tez rivojlanadi. Undan tashqari dronlar, samolyotlar, mobil ilovalar, hattoki firibgarlarga qarshi kurash ham bo'lmas edi. Xullas, mana bu rasmga bir qarang. Bu 1973-yil. Aynan shu zamonga qaytib qolgan bo'lar edik. To'p bilan gravitatsiya qanday ishlashini tushuntirgan edim. Lekin uni tushuntirish osonroq bo'lishi uchun ishlatdim. Ana endi esa sal qiyinlashtiramiz. Internetda mana bu rolikni ko'rgan bo'lsangiz kerak. Boshida men ham buni ko'rib, tortishish kuchi shunday ishlar ekanda degan edim. Lekin bu tasvirlashda bir qancha muammo mavjud. Birinchi muammo shundan iboratki, bu tasvirda bizga go'yoki koinot 3-o'lchovga qarab kirayotgandek va bunday tasvir rostgo'y bo'lishi uchun uni chetdan emas, balki tepadan ko'rishimiz lozim. Va albatta koordinat chiziqlari bilan koinotni egirganligini tasvirlaymiz. Va o'shanda mana bu tasvirlar qayerdan paydo bo'lganini tushunishingiz mumkin. Ha, mana endi bo'ldi. Lekin stop. Biz vaqtni tasvirlashni unutdik. Fazo vaqt 3 ta o'lchov va vaqtdan iborat. Vaqt ham qolgan taraflarga o'xshab egrilish va o'zgarish qobiliyatiga ega. Muammo shundaki, uni 100% to'g'ri tasvirlash qiyin. Shuning uchun uni biz biroz qoidalardan chetga chiqib, uni tasvirlashga harakat qilib ko'ramiz. Bu uchun fazo vaqt turining har bir nuqtasida vaqt farqini tasvirlaymiz. Shunda obyekt makonning qay nuqtasida bo'lsa, o'sha nuqtadagi vaqtga qarab, vaqt farqiga ega bo'ladi. Shunda ham to'laqonlik nimaga gravitatsiya tortishish kuchidek ishlashini ko'rsatib bo'lmaydi. Va buni tasvirlashimiz uchun bitta tarafdan kechishimizga to'g'ri keladi.
Chunki tortishish kuchi qanday ishlashini ko'rsatish uchun bizga vaqt o'qi kerak bo'ladi. Bir narsani yodingizda tuting. Olma faqat va faqat tekis harakatlanyapti. Va ko'rib turganingizdek, u nafaqat makon bo'ylab, balki vaqt o'qi bo'ylab ham harakatlanyapti. Yana bir marotaba. Olma faqat va faqat tekis trayektoriya bo'ylab harakatlanyapti. Lekin yerni massasi makonni egirganligi uchun olma yer tomonga qarab tortilmoqda. Qiyin joyga yetib keldik. Agar mana bu roligimni ko'rgan bo'lsangiz, mana u yerda obyekt tinch holatda bo'lsa ham, u vaqt o'qi bo'ylab harakatlanadi deganman. Ha, siz fazoda harakatlanganingizda nafaqat fazo bo'ylab, balki vaqt o'qi bo'ylab ham harakatlanasiz. Olmaga qaytamiz. Olmaning boshlang'ich tezligi 0 ga teng bo'lsa-da, u biz tushunganimizdek vaqt o'qi bo'ylab harakatlanmoqda. Fazo esa egrilganligi sababli u endi yerga qarab harakatlanadi. Yana bir marotaba, olma agar fazo qayrilmaganida joyida qolishi kerak edi. Lekin yerni og'irligi ta'sirida fazo vaqt egriladi va endi fazodagi tezlik vaqt tezligiga aylanadi. Vaqt tezligi nimaligini tepada aytib o'tdim. Biz uchun ko'rsatilgan narsalar ko'rinmaydi, chunki biz vaqt tezligini farqlay olmaymiz. Va nihoyat gravitatsiya qanday ishlashini ko'rishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, aslida gravitatsiya bu fazoning og'ir obyektlariga qarab siqilish harakati va uning tezligi doimiy va uzluksiz. Aslida siqilish bu to'g'ri chiziqlarni bir-biriga yaqinlashishi. Lekin bizga bu narsa siqilishdek ko'rinadi. Tabriklayman, siz gravitatsiyani to'g'ri tasvirini ko'rib turibsiz. Bunaqa tasvir uchun Science Click'ga katta rahmat. Agar rolik yoqqan bo'lsa, nima qilishni bilasiz. Qay darajadagi aqlli odam bo'lmasin, har bir olim siz-u bizga o'xshagan inson. Inson esa har doim hamma narsani soddalashtirishga urinadi. Agar men olim bo'lganimda, birinchi navbatda hamma narsani tushuntira oladigan yagona formulani topishga harakat qilgan bo'lar edim. Chunki bu har bir olimning, har bir ilm izlayotganning orzusi. Bu orzu faqat menga emas, dunyodagi barcha buyuk aqllarga ham tegishli bo'lgan. Einsteindan oldin ham olimlar bir savolga javob izlashgan. Nima uchun gravitatsiya va elektromagnetizm ikkalasi ham kuch, lekin turlicha ishlaydi? Newton gravitatsiya qanday ishlashini izohlab berdi. Maxwell esa elektromagnetizmni. Lekin ularni bitta nazariya, bitta yagona formula bilan tushuntirib berib bo'lmasdi. Olimlar esa biladi. Agar javob topilmayotgan bo'lsa, demak izlanishni davom ettirish kerak. Va shu yerda Einstein sahnaga chiqadi. Umumiy nisbiylik nazariyasi bilan u gravitatsiyani yaxlit tushuncha, vaqt va makon geometriyasi orqali izohlab beradi. Makrodunyo, ya'ni yulduzlar, sayyoralar, galaktikalar endilikda qanday ishlashi tushunarli bo'lib qoldi. Lekin mikrodunyo, atomlar, elektronlar, fotonlar Einstein qonuniga bo'ysunmas edi. Bu yerda umuman boshqa qoidalar bor. Bu yerda kvant mexanikasi hukmron. Yana o'sha ahvol, ikkita nazariyani birlashtirish masalasi. Faqat endi umumiy nisbiylik nazariyasi va kvant mexanika. Va men ishonaman, bu videoni tomosha qilayotganlar orasida ana shu formulani yaratadigan odam bor. Einsteinga o'xshagan, lekin yangi 21-asr olimi. Va bu narsa ro'y berganidan keyin men albatta u haqida videorolik chiqaraman. Chunki tarix qaytariladi. Hozircha shu.